Assalomu alaykum, Gold Clinic kuzatib boruvchilari. Мраморный фасадный plitamizda bitgan xonadonimiz juda ham go'zal chiqqan. Sokoliga шершавый мокрый dan berganmiz. Laklanganda shu holatga kelib juda ham go'zal bo'lib qoladi. Ko'rishinglar mumkin. Ko'rishinglar mumkin, bu uyga aylantirib qilib berganmiz. Burchaklariga o'zimizni Gold Clinkerda гладкий ГСК dan berganmiz. Juda ham go'zal, hashamatli chiqqan. Darvozani chekkalariga mana so'qillikdan aylantirib qilsa juda ham chiroyli chiqadi. Ko'rishinglar mumkin. Keyin ko'pchilik savol beradi. Derazalarda откоsi nima bo'ladi deb, mana откос iga tunuka fondan chiroyli qilib откос qilinadi. Uyimiz eski holati bu holatda edi. Hozir mana ko'rishinglar mumkin.